chunki odatda inson uyat gunoh ishlarni ko'proq yashirib qilish harakatini qiladi zino qilgan bir joylarga boradi o'zicha xuddiki hatto olloh yo'qdek xuddiki u joyni olloh ko'rmagandek ko'rmaydigandek xuddiki olloh u joyni dik, ki, dik. Ki, bir joylarga boradi najo chekadiganlar ham shu burchayroqlarga borib o'sha yerda işte nasjo chekadi umuman gunoh qumorvozlar ham shu xilvat joylarga borib olib bir joylarga borib olib qumor o'ynaydi bugun bilasizmi nimaga biz bugun bemalol ibodatlar qilmay qo'ydik bemalol gunohlarga qo'l uradigan bo'lib qoldik sabab bugun biz robbimizni ko'rguvchi eshitguvchi bilguvchi degan sifatlarni bugun yuz foiz aniq unutdik bugun